Lekin hurmatli prezidentim, men sizning iroda qizingizman. Andijondagi melisalaringiz, jizisi bor opami, ayami, qo'llari ishlamaydigan ayami, tog'ami, do'mbami, opami, besh kishini qamab qo'yishdi. Men hech kimim yo'q. Bir yarim oydan beri qattiq noyapman, ovqat yetganim yo'q. Menga yordam bering. Do'mbam, ayami, hech narsa qilishgani yo'q. Dadam ham yo'q. Bir yarim oydan beri ayam bilan ko'rishmayapman. O'zingiz yordam bering. Men ham sizning qizingizman-ku.